Assalomu alaykum aziz tinglovchim, kanalimizga xush kelibsiz. Hech kimga sir emaski, juda ham ko'pchilik ayollarning muammosi jinsiy tomonlama hisoblanadi. Jinsiy a'zoni toraytirish qanday qilib va jinsiy a'zo juda ham quruq holatda bo'ladi. Juda ham ko'pchilik ayollar mana shundan ham nolishadi. Aynan jinsiy aloqa vaqtida kuchli og'riq bo'ladi. Mana shu og'riqning sababi ba'zan ayollarda jinsiy a'zo haddan tashqari quruqligi. Jinsiy aloqani ham umuman ko'ngildagidek bo'lishiga birozgina to'sqinlik qiladi. Mana shuning uchun men sterillangan bint yordamida sizlarga tampon tayyorlab ko'rsataman. Albatta, bu sizda jinsiy a'zodagi muammolarni yaxshigina hal qiladi. Demak, biz allaqachon o'rganib olganmiz tamponni qanday qilib tayyorlash kerakligini. Demak, tampon tayyorlashda biz bintni 3-4 qavat qilib buklab olamiz. Avval ko'rmaganlar yana ko'rib olishi mumkin. Endi shuni ham aytib o'tishim kerakki, ayollarda asosan vitamin yetishmasligi va yog' yetishmasligi juda ham ko'pincha mana shu jinsiy a'zo quruqligini keltirib chiqaradi. Ba'zan zamburug'lar ham keltirib chiqaradi, to'g'ri. Mana shu holatlardan uzoqroq bo'lish uchun albatta siz o'zingiz ham harakatda bo'lishingiz kerak. Demak, biz tampon tayyorlash uchun xuddi mana shunday qilib, demak, biz buni dumaloq o'zimizga keraklicha qilib, dumaloq qilib tugib olamiz. Ipi birozgina uzunroq bo'lishi kerak. Men har doim nimadir tayyorlayotganimda, nimadir aytib o'tayotganimda albatta qo'shimcha ma'lumotlarni ham berib o'tishga harakat qilaman. Mana, demak, biz tampon tayyorlab oldik. Endi keyingi qiladigan ishimiz, demak, biz tamponga kerakli massani hosil qilib olishimiz kerak. Aptekada sotiladi, arzon, juddayam arzon bu vitamin E. Demak, bizga vitamin E juddayam yaxshi yordam beradi jinsiy a'zodagi muammo, ya'ni quruqlikni yo'qotishda. Demak, buni sotib olganingizda albatta ichiga qaraydigan bo'lsangiz, ichida yog' bo'ladi. Mana shu yog'ni demak, biz ajratib olishimiz kerak bo'ladi. Bizga qaychi, pichoq, nimadir bilan demak, ichidagi yog'ini ajratib olamiz. Bundan tashqari A-vit vitaminini oladigan bo'lsangiz ham, unda ham ichida yog'i bo'ladi, uni ham ajratib olsangiz bo'ladi. Buni qo'llarga surtsa ham, qo'llardagi yoriqlar umuman yoriqlarni, quruqliklarni oldini oladi. Demak, biz mana oddiygina mana shu vitamin E'ni tamponga surtib oldik. Hozir men bitta surtdim. Demak, siz bir emas, ikki dona ochib, demak, yaxshilab surtib olsangiz bo'ladi. Haddan tashqari ko'p turgizish ham tavsiya etilmaydi ayollarimizga. Demak, bu hayz tugagandan keyin siz 3 kun davomida foydalansangiz bo'ladi. Tampon qo'ya olmayman deydigan ayollarimiz ham bo'ladi. Tampon qo'ya olmaydigan ayollarimizga meditsinskiy vazelin, oddiygina vazelindan foydalansangiz bo'ladi. Asosan mana shu ko'rsatganimdan sotib olsangiz bo'ladi. Bundan 1 sm, bir ishlatishga demak bizga 1 sm vazelin kerak bo'ladi. Mana 1 sm vazelinni oldim men. Ana endi unga 2 dona vitamin E'dan aralashtiraman. Demak, biz mana men hozir sizlarga ekonom qilish maqsadida bir dona ochib ko'rsataman, lekin aslida 1 sm'ga 2 dona, demak, vitamincha ishlatsangiz bo'ladi. Buni ichini ochib olib, demak, bunga tomizamiz. Xuddi mana shunday tomizib, buni hech qanday xavfli tarafi yo'q. Shuni aytib o'tishim kerak ayollarimizga, qo'rqmasangiz bo'ladi. Lekin homiladorlarga tavsiya etilmaydi. Shuni ham bilishingizni so'rab qolardim, chunki homiladorlikda tamponlar, svechalar, mazlar, kremlar faqat shifokor tavsiyasi bilangina sizga kerak deb olingandagina tavsiya qilinadi. Mana kerakli massamizni hosil qilib oldik. Demak, bundan biz foydalanamiz qin atrofiga va qo'lingiz yetguncha qin ichlariga surtib olsangiz bo'ladi, faqat hayz tugagandan keyin.
Lekin hammaga ham emas. Har doim jinsiy aloqa vaqtida o'zida quruqlik, haddan tashqari quruqlik his qilayotgan, og'riq his qilayotgan ayollar, demak, tampondan qo'rqishadigan bo'lsa, foydalanishsa bo'ladi. Endi asalli tampon qanday qilib tayyorlanadi? Asalli tampon nima uchun foydalaniladi? Eng birinchi o'rinda albatta ayollarimiz biladi, shamollashda jinsiy yo'llar shamollashi, yallig'lanishi va albatta jinsiy a'zoni toraytirishda ham yaxshi yordam beradi. Bunda bizga doimo kerak bo'ladi toza asal. Demak, bizga mana toza asal qanaqasi kerak bo'ladi? Biz, demak, shamollash uchun qanday qilib buni tayyorlab olamiz? Buni ko'proq foydasi tegishi uchun siri bo'ladi, juda ham katta sir. Buni men sizlarga hozir aytib o'taman. Ya'ni siz mana shunday stiklovi shisha bonkaga toza asaldan solib olib, buni biz 1-2 soat bironta idishga suv solgan holatda, qaynagan suvga mana shu idishni yopgan holatda biz yaxshilab qaynatib olamiz. Ya'ni buni ichiga suv kirmaydi. Bonkachani ichiga suv kirmaydi. Mana shu bonkasi bilan birgalikda qo'ygan holatda siz buni yaxshilab qaynatasiz. Qaynagandan keyin bu shunchalik darajada sizga katta foyda beradi. Foydasi juda ham katta hisoblanadi, demoqchiman. Oddiy asaldan foydalangandan ko'ra, mana shu asalni yaxshilab qaynatib sterillab oladigan bo'lsangiz, buni foydasi juda ham katta hisoblanadi, ayniqsa jinsiy a'zoni toraytirishda va jinsiy yo'llardagi kuchli shamollashlar, tuxumdondagi shamollashlarni ham oldini oladi. Bundan o'zini foydalanadigan bo'lsangiz ham hech narsa aralashtirmasdan sizga yaxshi yordam beradi. Mana xuddi shunday, mana shu tamponga, demak, biz buni yaxshilab surtib olamiz. Atroflarga ham surtib olib, demak, qachon foydalanasiz? Homilador bo'lmasangiz va homilador bu umuman o'zingizni his qilayotgan bo'lsangiz ham foydalanish mumkin emas. Qachonki siz hayz ko'rasiz, hayz tugagandan keyin 4-5 kun davomida 5 soat mobaynida buni ushlab tursangiz bo'ladi. Bir oyda faqat mana shu bir marotaba bir kursgina olsangiz bo'ladi. Har oy olaveradigan bo'lsangiz ham qiningizni birozgina yallig'lab qo'yishingiz mumkin. Bundan tashqari agar siz qo'rqadigan bo'lsangiz, ozgina qaynagan suv qo'shib yuboradigan bo'lsangiz ham sizga yaxshi yordam beradi. Ba'zi ayollarimiz asalni o'zidan tampon qilishga qo'rqishadi. Ular birozgina qaynagan suv soladigan bo'lsa, bu holatda xavfsizligi oshadi, ya'ni shuni ham aytib o'tishim kerak. Ayollar tampondan foydalanish kerak desa, har qanday sharoitda, har qanday vaqtda ham foydalanaverishadi. Aslida tamponlardan foydalanishni ham vaqt soati bo'ladi. Asosan kechki vaqt foydalanadigan bo'lsangiz, albatta ko'proq foyda beradi va ovulyatsiyadan keyin tamponlar qo'yish umuman tavsiya etilmaydi. Keyin ba'zi ayollar mana shunday tamponlardan keyin o'zida quruqlikni his qiladi. Mana shu quruqliklar bo'lmasligi uchun, demak, siz yuqoridagi vitaminchadan birozgina qo'shib yuborsangiz ham mumkin. Qo'shib yuborishingiz ham mumkin. Bu ham sizga tavsiya qilinadi. Demak, siz asal bilan birgalikda vitamin E va birozgina qaynagan suv soladigan bo'lsangiz yoki vitaminchani o'rniga oddiygina qora sedana yog'ini qo'shadigan bo'lsangiz, bu holatda sizda ham quruqlikni oldini oladi. Shu bilan birga sizdagi kuchli shamollash va jinsiy a'zo haddan tashqari kattalashib ketishini albatta oldini oladi. Jinsiy a'zoni toraytirish o'zi nima uchun kerak deydigan ayollarimizga, birinchi o'rinda qariganda siydik tutolmaslik holatlarini oldini olasiz va shu bilan birga tez-tez shamollab qolishlarni va bachadon mana shu bachadoningiz pastlab ketish holatlarini ham oldini olgan bo'lasiz.
Bugungi ma'lumotlarim ham sizga albatta foydali bo'ladi degan umiddaman. Bizni yana kuzatishda davom eting. Kanalimga obuna bo'ling va albatta doimo sog' va salomat bo'ling. Berib borayotgan ma'lumotlarim sizga albatta foydasi bir kun emas, bir kun tegadi deb o'ylayman.